بالیده را وای خولم وای دار وای وای خولم وای دار وای دار وای خولم وای تند خولم وای دار خولم وای دار. Ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar xodimlari va fuqaro o'rtasida sodir bo'lgan video tarqaldi. Holat sababi noma'lum. Ushbu holat Namanganda bo'lgani aytilmoqda. Qog'oz beringlar, kela qog'oz. Ko'rsat turinglar. Hujjat ko'rsating, yig'ib. Mana amakim bo'ladi. Nima edi? Mana amakim. Men qog'oz. Qog'oz beringlar, qog'oz olib chiqdim oldim. Qani qog'oz? Qani haqqiz bo'lmadi, avval olib kelin. Hujjat qani? Ana bunni yuqorida urushdi bilan sudan ketishdi. Shov-shuvli video. Tog'li Qorabog' mudofa vaziri o'ldirildi. Armaniston va Ozarbayjon o'rtasidagi ziddiyatda tan olinmagan Tog'li Qorabog' respublikasi mudofa vaziri Jalol Arutyunyan vafot etgan. Armiya qo'mondonining o'limi haqida ommaviy axborot vositalari xabar bergan. Arutyunyan 1992 yildan beri tinch Ozarbayjon aholisiga qarshi harbiy jinoyatlar va terrorizmda ayblangan. Bosh qo'mondon xizmat mashinasida jangovar pozitsiyaga ketayotganida dron orqali berilgan zarba mashinani vayron qilgan. Nashr mazkur holat aks etgan shov-shuvli videoni e'lon qildi. Yerevan va Stepanakert Arutyunyanning o'limini inkor etmoqda. Bir kun oldin u jarohat tufayli lavozimini tark etgan edi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video. Qoraqalpog'istonning Mo'ynoq tumanida osmondan tushgan tosh nima ekanligi aniqlandi. Internet manbalarida bu shar aslida metal jism sun'iy yo'ldoshning yoqilg'i baki ekani haqida ma'lumotlar bor. Bunday sharlarni shuningdek Braziliya, Peru, Avstraliya, Namibiya va Rossiya kabi davlatlardan ham topish mumkin. Bu holat O'zbekistonda birinchi marta sodir bo'ldi. Lukashenkoga qarshi AQSh Belarus xalqini qo'llab-quvvatlashini e'lon qildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenkoga qarshi norozilik bildirayotgan fuqarolar bilan birdamlikda. Bu haqda AQSh Davlat departamenti vakili Morgan Artagus ma'lum qildi. Artagus Twitter'da belaruslar shafqatsiz repressiya oldida ajoyib jasorat va kuch ko'rsatdi deb e'lon qildi. AQSh ularning qonuniy intilishlarini qo'llab-quvvatlashni davom ettirish niyatida. Eslatib o'tamiz, Belarusda norozilik namoyishlari 3 oydan beri davom etmoqda. Namoyishchilar prezident saylovlari natijalarini bekor qilishni va huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan zo'ravonlik holatlarini tergov qilishni talab etyapti. Tramp Xitoy borasida kutilmagan bayonot bilan chiqdi. Rossiya va Xitoy AQShning harbiy qudratiga hasad qilmoqda. AQSh prezidenti Donald Tramp Viskonsindagi tarafdorlar bilan uchrashuvda shu fikrni ilgari surdi. U shuningdek davlatlar hech qachon yadro qurolidan foydalanishga majbur bo'lmasligiga umid bildirdi. Trampning so'zlariga ko'ra, AQSh dunyodagi eng yaxshi qurolli kuchlarga ega va yadro qurollari eng yaxshi holatda. Bundan tashqari, Amerika rahbari qayta saylansa, Qo'shma Shtatlarni dunyoning asosiy ishlab chiqaruvchisiga aylantirishga va Xitoyga qaramlikni tugatishga va'da berdi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Tramp AQSh armiyasi, Xitoy Xalq Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi rahbarlari havas qilayotgan super gipertonik raketaga ega ekanligini aytgandi. Turkiya yaqin orada yana sayyohlar uchun yopilishi mumkin. Turkiya hukumati mamlakatda koronavirusga chalinish holatlari ko'payayotgani sababli xalqaro safarlarga cheklovlar kiritish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Buning natijasida Turkiya noyabr yoki dekabrdan sayyohlar uchun yopilishi mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, Turkiya hukumati mahalliy aholi va sayyohlar uchun yangi choralar ishlab chiqishni boshladi. Cheklovlar birinchi navbatda yirik sayyohlik markazlari, jumladan Istanbulga taalluqli bo'ladi. Virusga qarshi kurash bo'yicha yangi qarorlar vaziyatga qarab qabul qilinishi mumkin. Bu jarayon doirasida ba'zi choralar qabul qilinishi, boshqalari esa bekor qilinishi mumkin deyiladi xabarda. Shuningdek, ommaviy tadbirlarni bekor qilish, dam olish kunlari komendantlik soati kiritish rejalashtirilyapti. Bundan tashqari, hukumat koronavirus tarqalishini to'xtatish chorasi sifatida keyingi bosqichda shaharlar aro va xalqaro safarlarga cheklovlar kiritishni muhokama qilmoqda. Yangi choralarning kiritilishi Turkiya sog'liqni saqlash vazirligi ilmiy kengashining 28 oktyabrdagi yig'ilishida muhokama qilinishi rejalashtirilgan. Fransiya Erdo'g'onning karikaturasini chop etdi. Turkiya qasos oladimi? Anqara Fransiyaning jurnalida mamlakat rahbari Erdo'g'onning karikaturalari nashr etilishini madaniy irqchilik va nafratni tarqatish uchun jirkanch urinish deb atadi.
Turkiya prezidenti ma'muriyatining aloqa bo'limi rahbari Fahrettin Altun karikaturalarni Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning musulmonlarga qarshi dasturining mevalari deb atadi va irqchi, islomofobiya va antisemitizm da'vatlari Turkiyani qasos olishga unday olmaydi dedi. Altunning so'zlariga ko'ra, madaniyatga qarshi hujumlar irqchilik va kamsitishlarni keltirib chiqaradi deb xabar beradi ommaviy axborot vositalari. Avvalroq jurnal Parij va Anqara munosabatlaridagi inqiroz fonida Erdo'g'onning karikaturasini muqovaga joylashtirgan edi. Rasmda yarim kiyingan Erdo'g'on alkogolsiz ichimlik bilan kresloga o'tirib, xizmatkor ayol libosining etagini ko'tarib turibdi. Karikaturaga Erdo'g'on shaxsiy hayoti juda o'ynoqi deya izoh berilgan. Davlat ulushi bor bozorlar va savdo komplekslari zamonaviy ko'rinishga keltiriladi. Davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni imzolandi. Farmonga asosan 3 oy muddatda bozor va savdo komplekslari boshqaruv tizimini takomillashtirish va ularni bosqichma-bosqich xususiylashtirish bo'yicha qaror loyihasi ishlab chiqiladi. Loyihada quyidagilar nazarda tutiladi: bozorlar va savdo komplekslari ahamiyatidan kelib chiqqan holda davlat aktivlarini boshqarish agentligi va uning hududiy boshqarmalari qoshida bozor va savdo komplekslarini sotishdan oldin tayyorlash ishlarini amalga oshirish bo'yicha boshqaruv kompaniyalarini tashkil etish. Ilg'or xorijiy tajribani inobatga olgan holda ustav kapitalida davlat ulushi mavjud bo'lgan bozor va savdo komplekslarini zamonaviy ko'rinishga keltirish, sanitariya gigiyena talablari darajasida saqlash, bozor faoliyati uchun zarur infratuzilmani shakllantirish, bozor va savdo komplekslaridagi xususiy mulk egalarining huquqlari va qonuniy manfaatlari hamda xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash. Hujjat bilan davlat unitar korxonalari xo'jalik jamiyatlariga o'zgartirilgan holda ularning davlat aksiya paketini sotish ham belgilandi. Davlat aktivlarini sotib oluvchilar to'lovlarni qonunchilikda belgilangan tartibda bo'lib-bo'lib to'lash sharti asosida amalga oshirishi mumkin. Davlat obyektlarini nol xarid qiymatida sotish amaliyoti bekor qilinadi va ular o'z vakolati doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va Xalq deputatlari viloyatlar kengashiga, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi va viloyatlar hokimlari hamda davlat mulkini sotishda tender savdolarini o'tkazish bo'yicha davlat komissiyasining qarorlariga asosan investitsiya hamda ijtimoiy majburiyatlar asosida 1 so'm boshlang'ich qiymatda ommaviy savdolarga chiqariladi.